barcha barchaga assalomu alaykum azizlar. Mening yurtim telekanalida Comedy Show loyihasi efirda. Xush kelibsizlar. Telekanalga kelgan mehmonlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Feruza Jumaniyozova qarshi chalib qo'yamiz azizlar. Ijodlaringizni kuzataman. Mana Yalla Habibi qo'shig'ingizga 6 yil bo'pti. 6 yildan oshibdi. Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Ko'p ko'rsatuvga borsam Feruza Jumaniyozova kelyapti deyishsa hamma o'sha qo'shiqchi barchamiz taniydigan Feruzaxon Jumaniyozovani eslashadi. Lekin men kichkinaligimdan o'sha Feruza Jumaniyozovani ko'rganimda aytganman. Yo'q, men emasman, lekin men aytganman. Nimaga? Yosharib ketdi deyishdi Feruza Jumaniyozovani. O'zimga o'zim qandaydir so'z berdim desam ham bo'ladimi? Xudo xolisa men san'atkor emas, balki aktrisa Feruza Jumaniyozova deb tan olishadi meni shu kunlarga. Hali yetaman, shu kunlar keladi deb nasib qilgandi. Mana Xudoga shukr. Hozir ko'cha-kuyda yursam bilishadi, aktrisa sifatida tan olishadi va ko'rsatuvlarga mana chaqirdinglar, xursand bo'ldim. Rahmat. Ajoyib, ajoyib. Qarsa chalib qo'yinglar, qarsa chalib qo'y. Endi aktrisalar, yaxshi kuchli aktrisalar, yaxshi qazilarni ham ko'tarishadi. Mana uji ko'tarishni boshlabsiz. Demak, ishlaringiz yaxshi ketadi bu yog'iga. Hazirli ko'taramiz bemalol, ko'rsatuvlarda ham. Mehmonlar bilan suhbat qilishga. Asadbek bilan ham yaxshi chiqqan. Asadbek. Ajoyib, ajoyib, hazil yaxshi ko'tarasiz. Oxirgi serialingiz qanaqa edi sizni? Serialda tushdingiz menimcha. Ha, serialda ko'p, hozir hali ham davom etyapti. Dengiz guli, Qora kapalak seriali davom etyapti. Qora kapalak deb nomlanadi. Qo'rqmayman. Men qora kapalak rolida emasman. Yo'q, men qo'rqaman, nima qo'rqaman? Qora kapalak. Hozir keyingi gapni shunga to'g'rilamoqchisiz. Sezib turibman, shuning uchun oldini olib qo'yapman. Taylanib kelibsiz-a kechasimi? Yo'q, yo'q. Oynada turib, shunaqa deyman, bunaqa deyman. Yo'q. Qora kapalak, kapalak to'g'risidami? Kapalak, ya'ni yomon qizlar to'g'risida deb chiroyliroq qilib tushuntirsak. Ha, yomon qizlari qora kapalak timsolida ko'rsatgan. Endi kapalak bir kun yashaydi. Yomonga o'lim yo'q deyishadi. Qanaqasiga endi? Endi bilmadim, buni rejissyordan so'raysiz, keyingi ko'rsatuvga ularni taklif qilsak. Ssenariyni tushunmay chiqib o'rgansiz. Yo'q, endi qora kapalak degan o'zim, menimcha ko'pincha mana shunaqa yomon qizlar haqida gap ketganda qora kapalak degan so'z bilan birga ishlatiladi. Aynan mana shunaqa qizlar. Bechara kapalak nima ayb? Yomon qiz deb qo'yavermaysizlarmi? Bechara o'zi bir kun yashaydi, shunda ham qizlar deb unga ayb qo'yib kino serial chiqaryapsiz. Endi shunaqa. Menimcha muvaffaqiyatli chiqyapti deb o'ylayman. Xudo xohlasa. Ijodlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Kayfiyatingizga ko'z tegmasin. Qarsa chalib qo'yamiz. Yaxshi, rahmat. Yana mana kulib turibdilar. Ajoyib bloger Malika Ibrohimova, qarsa chalib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz avvalambor. Rahmat. Millicha ko'rinishlarda kelibsiz, lekin Instagramdagi taxallusingizga bevosita to'xtaladigan bo'lsak, Lika Xoy deb menimcha. Yo'q, yo'q, Lika XO deb o'qiladi. Lika XO? Lika XO. Lika XO. Lika XO. Oyimga o'xshab o'qiyapsiz. Oyim ham shunaqa deydilar. Qarang, biz to'g'ri yo'llamiz. Lika XO. Men o'ylaman, Malika Xonni ma'si tushib qolib, Lika Xon deb aytayotlam deb o'ylaman. Bu qizni alfabetda M bilan ani tushib qolganmi deb o'ylaman. Ko'pchilik shunaqa deydi, lekin unaqa emas. Unaqa emas. Lika XO ma'nosi nima edi buni? Lika to'liq ismi Malika, o'shandan ma'sini olib tashlaganmiz, Lika qo'ygan. Voy, juda ko'p ish qilgan ekansan, keyinchi. XO o'zi Lika qoldirmoqchi edik, lekin afsuski Instagramda bu nick zanit bo'lgani uchun XO'ni qo'shdik. Likani qoldiribsiz, XO'ni qo'shibsiz, juda katta kashfiyotlar qilibsiz. Albatta, albatta. Miya ishlab turadi. O'sha zo'r ekan lekin. Endi siz bilan qanaqa gaplashsak ekan? Masalan, omad desam, mat deyishim kerak-da. Boshqa ikkita harf tasal gaplashishim kerak-da. Muvaffaqiyat, muvaffaqiyat deyishim kerak. Siz shunaqa deb. Tushunaman, aytvering. Tushunasiz. Muvaffaqiyat desam ham tushunasiz-da masalan. Endi men Likaxo deb o'qiganimda ani Instagramda tarqab ketgan, degan zo'r. O'sha zo'r kelyapti hayolimga, lekin Likaxo deb o'qimanda kecha endi. To'g'ri o'qisangiz bo'ladi. Menimcha Malikaxon deb yozganingiz chiroyli, sizga yarashadi. O'zbekcha. Rahmat. Rahmat. Shunaqa o'zgartirasizmi? Xudo xolasa ko'ramiz. Kameraga va'da bering. Xudo xolasa ko'ramiz. Ko'rasiz-da? Men shu ko'rsatuvdan keyin balkim o'zgartirasiz. Balki. Balki. Agar Malika degan taxallus bilan chiqqanda balki siz ismga shunchalik to'xtalmagan bo'lardingiz. Aynan ismi noodatiyligi ham o'sha blogerlarga qandaydir tanitish yo'lini beradi. Demak, timsog'ingiz advokatlisizmi? Lazzaki nimadir deb turasizmi hozir bo'lmasa? Hamma menga shunday qizlar shunday qaradi. Bor bergan bo'lsangiz, hozir mehmonlarni ko'pchiligi ayol kishi. Endi yigitlar ko'p gapirmaymiz, biz hop-hop deb qo'yaveramiz endi. Chiroyli bo'lsin deymiz hammasini, shuning uchun. Qarang, sizga bermay ovorishlarini, aktrisa hozir yomon.
Bula hazır ama non izop qo'yibdilar qarang. Do'stingiz ijodlariga. Qarsa chalib qo'yamiz. Bizda oxirgi ajoyib yosh bloger qiziqchi Abduvohid Samadov qarsa chalib qo'yinglar. Assalomu alaykum. Suni issudimi shu bola kecha kechqurun Buxoroi sharifdan yo'lga chiqib yetib keldilar. Shuning uchun charchamadingizmi? Yo, yo. Bundan oldin ko'rsatuvda ham taklif qilishgandi, lekin kela olmagandim. Shu safar bilet bo'lmasa ham, samolyotda ham, poyezdda ham yo'q edi. Taksi topdim, o'z piyoda kelardim. Piyoda ham kelaveramiz. Piyoda kelsiz, bugun yetib kelmasdingiz lekin. 2 kun oldin chiqardim-da yo'lga. Siz g'ayli qilsangiz ham bo'lar ekan. Yo'llarni ham bilotlar. Gap bo'lishim bunaqa ko'p qirrali aktrisalar kerak bizga, ajoyib. Siz yumor yo'nalishida vayillaringiz. Yumor yo'nalishida. Asosan musofirlarning hayotini i uylana olmay qiynalib yurgan akalarimiz dardini olib chiqaman. Mani hayotimni aytasiz deyapti. Sizni mani. Bo'ydoqlarning hayotini. Bo'ydoqlarning hayotini. Lazzaki siz uylanganmisiz? Yo'q. Hamma sherik ekan, dardimiz bitta ekan. Hali uylanmaganmiz sizga. Necha yoshdasiz? Yoshim yetmay qo'ya qolinglar. Yo, yo, yo. Hozir zamon teskari bo'ldi. O'g'il boladan yosh so'ra bo'lmayapti juda. Shuning uchun hozir bo'ydoqlar ko'payib ketyapmiz. Ha, demak siz o'zingiz qachon bir uylanmoqchisiz? Uylanganingizdan keyin menimcha bo'ydoq mavzusini yig'ishtirsangiz kerak. Shunaqa. Umuman yumor sohasini yig'ishtirib, balki bir foydaliroq kontent qilish niyatim bor. Uyda o'tirasiz balki. Uyda o'tiraman balki. Balki. Bo'lishi ham mumkin-da masalan. Kelinni ana tartibiga qarab, shu, shu. Kun tartib tuzib bersa, desalar o'tiramiz, tur desalar turamiz. Ha, shu. Ajoyib. Mana, mana chiroyli kuyov mana. O'tir desa o'tirar ekanlar. Ehtiyot bo'ling, kishalla sop qo'ymasinlar. Mana ovqat qilishlarni ham o'rganmasmi? Yo, hali unaqa qobiliyatimiz yo'q, lekin to'ylarda boshlovchilik qilib turaman. Ha, siz boshlovchilik qilasiz. Gap qizlar haqida tema ochildi, xohlasangiz bir ikki qator she'r bor. Ikki qator she'r. Ha. Aynan ikki qator? Yo, balki uzoq. Mayli, eshitamiz qizlar haqida ekan. Qizlar haqida. Ha. Hurmatli yigitlar, diqqat qilinglar. Biz erkaklar qizlar yomon deymiz u, o'zimizga boqmaymiz. Aslı kızlar bu dünyanın farıştası bilmeyimiz. Ha. Biz sevamız kongil uçun yürüp yürüp ketemiz. Ular ise armağanıge kumulgenin bilmeyimiz. Zora bir bar kızlarını çünüp ham yetmeyimiz. Ular sevsesiz bilen kayıge bolsa ketermiş. Yakşı kursiyiz bitti kız iki ay yetermiş. Buna kask etmeydi. Yigitler sevin çin dilden. İki oymaz, iki yilmaz, utsun hatto asırlar. Dünyadaki sevişkarlar baxtli bo'lsin umrbod. Bu dünyada sevgi bilan o'tar umr bu hayot. Mayli yaxshi, mayli yomon, yorda bo'lsin xayoli. Baxtimizga sog' bo'lsin o'zbegimning go'zal ayollari. Menimcha kelin bor. O'zi bor. Ko'rsatuvdan keyin uylansam chaqiraman hamma. 10ta bir variant chiqdi. Chiroyli she'r aytib o'tirsiz. Ajoyib. O'zingiz yozganmisiz? Yo'q. Internetdan olib o'qidim. Shuncha qizni chapechalib o'tirib, bola shunday chiroyli yozgan ekan deb olib o'qib berdim. Chiroyli o'qidilar, onajon. Kiyoqlarmi deysiz? Rahmat, onajon. Ajoyib, ajoyib. Hech kim qizim bermayapti, rahmat. Ana, ana. Rahmat. Kimga shuncha she'r o'qidim deyapsizmi? Qanda, u endi televizordan ketsa bir nomzod chiqadi, chiqadi. Chiroyli qizlar ko'p. Shuncha internetda harakat qilyapman-da. Chaplaringizga qarang, chap taraflaringizga. Yo, o'n u. Devorga qarar ekanlar, chap taraflar. Men tomonda chap yo'qda. Ha, ha. Ha, yo'q-ku. Opalarimda, bular menimcha yoshlari katta hammadan. Voy, bu ayol kishi har doim 18 yosh bo'ladi. To'g'rimi? Bu ha, ayol kishi hech qachon qarimaydi. Sevgi mashina. Ijodlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Bar davom bo'lsin. Rahmat. Sizdan ham ajoyib ijodkor chiqishiga ishonamiz. Qarsa chalib qo'yinglar, xush kelibsiz. Endi Guldiroq olqishlar ostida sahna ko'rinishlarimizga o'tamiz. Olqishlar marhamat. Hozirgi bizdagi sahna ko'rinishi ajoyib konsalting. Qarsa chalib qo'yinglar marhamat. Assalomu alaykum. Yo'lingni top, bo'lmasa og'zingni yop konsaltingimizga xush kelibsizlar. Biz abituriyentlarni layoqatiga qarab, qobiliyatiga qarab kasbga yo'naltiramiz. Biz ularning qobiliyatiga qarab tezda ularning kim bo'lishini sezamiz do'stlar. Bo'lmasa sekin-asta kelgan abituriyentlardan boshlaymiz. Ey, xo'p, uyg'otib yuboring. Ey, savol beryapti sizga. Oyi, assalomu alaykum. Oyingiz uyda bo'ladi. Ha, konsalting ham bor. Xo'p, xullas kelam. Demak do'stlar, sizning ismingiz nima? Ismim Jasur. Xo'p, Jasur, menga qarang.
nimani yoqtirasiz? Eng yoqtirgan narsangiz nima? Uxlashni yoqtiraman. Xo'p, uxlashni yoqtiraman. Mana shu uxlab pul topsam-da. Mana shu kabinet bersanglar menga kabinetdan chiqmasdan pul topsam. Jaraq-jaraq pul kelsa, men o'tirib pul topsam. Narsalarni ham olib kelib berishsa. Narsalarni ham olib kelib bersa. Hamma joyingizni qilib berishsa. Hamma narsani qilib bersa, men kabinetdan chiqmasam o'tirib pul topsam. Bu agar bunaqa ish bo'lganda o'zim ham ishlardim. Xo'p, maqsadingizni ayting, bironta qo'lingizdan nima keladi o'zi? Qo'limdan mana videolarga zo'r komment yozish keladi. Masalan? Zo'r videolar bo'ladi, negativ kommentlarni o'zim yozaman-da. Men negativ komment yozish bo'yicha jahon rekordini o'rnatganman. Masalan, mana bu yerdagi blogerlarga hammasiga negativ o'zim yozganman. Mana bu kishi biladi, nima negativ yozganini o'zi biladi. Ha. Qolganlari ham biladi. Ha. Masalan, Instagram ko'rmanglar. Onlayn pul topish o'rgataman. Mashinam o'zim, avtorski o'zimman. Ana maqtanishmasu shashlik edim. Ha, ularni ham o'zim. Meni havasim kelyapti sizga lekin. Ha. Endi mana shu negativ yozib, mana shu zo'r kommentlar yozsam, mendan kim chiqadi ayting? Endi kim chiqishini bilmadim. Bu turishda sizni aniq abjag'iz chiqadi. Shuning uchun bu ishni tashlaganingiz ma'qul. Yaxshi, yaxshi komment. Abjag'iz chiqadi. Mana shuni yozib qo'yaman. Eslab qolinglar, shuni yozaman. Davom etamiz do'stlar. Endi sizlarga ma'lumotlar berib o'taman. Uzr, to'xtab turing. Siz o'qiganmisiz? Ha, o'qiganman. Ha, bo'ldi. O'qigansiz, ha. Ha, yaxshi. Demak, birinchi navbatda kasb tanlayotganda nima kerak? Uzr, yana bir marta. Bitirganingizga qancha bo'lgan? 2 yil bo'lgan. 2 yil bo'lgan. Ha, ha, yaxshi. Xo'p, kasb tanlashda birinchi navbatda e'tibor qiladigan jihatimiz Uzr, yana bitta. Mana o'sha Siz yomon to'xtatishga usta ekansiz-da, sizdan aniq yayi chiqadi uka. Bo'ldi, gapirmang. Rahmat. Rahmat, shuni bilmoqchi edim, yayi. Xo'p, yana kimda? Menda yana bitta qobiliyat bor. Xo'p, qanday qobiliyat? Men o'rtoqlarim yedirish bo'yicha zo'r qobiliyatim bor. O'rtoqlarim yedirib tashlayman. Xo'p, qanaqa yedirasiz masalan? Mana yaqinda bitta o'rtog'im lotereyadan mashina yutib oldi-da. Aslida u yuta olmagan. Men uni o'zim sotib olib, u yutdi deb o'ylab yuribdi. Yedirpanmi? Hozir bu yerda kim yedirdi shunda? Anaqa shu meni ham bir yedira olmaysizmi? Yediraman sizni. Yediring bir mazza. Uy bilan yediraman, uy bilan. Bo'lmadi. Lotereyaga uy chiqadimi? Yo'q, uyingizni yoqoraman. Zo'r prank bo'ladi. Prosmotrlar ko'payadi. Prank. Kim men seni negativchi desam, sen g'ir jinni ekansan-u. Sen og'zingni yopib o'tirgin-da uka. Bo'ldi. Mana shu qizg'in suhbatdan menda bir sizga shaxsiy savolim bor edi. Obbo xudo. Xo'p. Mavzuga oid. Marhamat. Sochingizni qayerdan oldirgansiz masalan? Ha, mavzuga oid-da. Ha. Sartaroshimda? Sartarosh, yaxshi. Endi bir savol tug'iladi-da, o'sha sartaroshingiz kimga oldirgan? Mana qayerda oldirgan o'sha? Sartaroshim yonidagi sartaroshda. Juda yaxshi. Yonidagi sartarosh. Endi o'sha yonidagi sartarosh masalan kimga sochini oldirgan bo'lishi? Ya, bu Ezvarding aka. Ya, endi hamma narsaga burningni yomon tiqavorar ekansan, yomon aralashavorar ekansan-da, sen jurnalistikaga topshiraman, jurnalist bo'lasan. Bo'ldi. Jurnalist bo'laman. Menda ham qobiliyat bor. Yamta qobiliyat bor. Ha, men tez aytish ayta olaman. Zo'r tez aytish. Mayli, eshitaylik, shu bo'lsa shundan chiqarib. Charli Chaplin Chinorga chiqdi. Chinorda. Ey! Zo'r menga yaxshi. Mandan kim chiqadi, ayting. Sen ukam nafaqat jinni. Balki g'irt bachkan ekansan ukam. Qayerga topshiray unda? Madaniyatga topshir. Ha, zo'r artist bo'lamanmi? Endi artist chiqishini bilmadim, lekin madaniyatli bo'lib chiqasan ukam. O'tir. Yaxshi, sizda qanaqa qobiliyat bor? Mani zo'r qobiliyatim bor, shoning. Qani marhamat. Oynalarim anu yomon vaziyatda bo'lib qolishadi. Uxlab yotgan paytlarda bir yomonroq holatda bo'lishadi. O'sha paytda syomka qilib olaman deshat, videolarni Telegramga tarqatib yuboraman. Yo'q, zo'r odatim bor mani. Anu. Tushundingizmi? O'sha ekan, ha. O'rnim qayerda demoqchimisiz? Men o'rnim qayerda mani, masalan endi. Sizning o'rningiz yo'q. Nimaga? Sizning o'rningiz nafaqat bu yerda, sizning jamiyatda sizdagilarga o'rin yo'q. O'rtoqlarim ham nuqul shunaqa deb so'kardi, o'rni yo'q deb. Ha, shuning uchun yana videolarni tarqatib yuboraman. Shuning uchun o'rningizni bilib jim o'tiring bu yerda. Xo'p, mana bu yigitimiz mana boshlangandan beri indamasdan jim o'tiribdilar. Xo'p. Nimaga qiziqasiz? Hech nimaga qiziqmayman. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Kelajakda kim bo'lishim dadamni polni hal qilib qo'yganlar. Dadam aytganlari bo'ladi. Ana. Uy joyingiz, mashinangiz, ha? Hamma narsani dadam qilib beradi, hammasini hal qilib beradilar. O'sha hal hammasi. Prosta yashab bersangiz bo'ldi ekanda uka. Ha, yaxshi. Lekin do'stlar, kelajakda kasb tanlayotganda dadangizni yoki kimnidir xohishiga qarab emas, balki qalbingizdagi xohish va imkoniyatingizga qarab kasb tanlang. Shunda qilayotgan har bir ishingiz shunchaki oddiy ish emas, balki
san'at bo'ladi. Men ketyorsam bo'ladim, rolni tugadim. Ming marta aytganman, ishxonada dada demadi bu yerda. Ota bola ekan. Rahmat e'tiboringizga. Bor Jamilov, hoji bola. Yaxshi do'stlarim. Oyga chiqqan o'zbek oilasi. Qarsakinglar marhamat. Dadasi. Yo'ni qara. Oyni qarang. Oyni qara xotin. Oyni qarang. Yo'q, oyni qo'yib tur, yerni qara, yerni qara mana yerlarni. Qaysi yerni? Mana, mana shuncha yer turibdi-ku. Birdan qara, biznes reja qo'yardim. Mana bu yerda kartishka ekamiz. Mana bu tomonga o'tamizda piyoz ekamiz. Ana orqa tomonda balgarski nima bo'lsa ekamiz, pomidor bo'ldi, hammasi ekan. Mana o'rtadan siti quramiz xotin. Zor bo'ladi. Sitini nima qilas? Faqat ikkalamiz-ku. Sen jim turgin, sitini quraylik, odamlar shunaqa yopirilib keladi, maza qilasan. Sitini shunday yonboshchasidan o'zimizga 8 qavatli uy quramiz. Ana. 8 qavatli. Buncha baland nima qilas? Ey, qo'shninikidan baland bo'lsin. Kerak bo'lsa 10 qavat qilib quramiz, shundaymi? 10 qavat. Nimaga? Baribir biz oyda, qo'shnimiz yerda, bizni ko'ra olmaydi-ku. Mana ko'rdingmi? Biz oyda bo'lsak ham ko'ra olmaydi bizni. Shuning uchun 12-13 etash qilib qurib yuborish kerak. To'ppa to'g'ri aytasiz. Menchi bu oyda o'zi gap berishim kerak edi. Dugonalarimga gapman, oyda beraman, kuyib o'lsin. Ey, yaxshi niyat qil, o'zingni hali qaytish-qaytmasligi noma'lum bo'lib turibdi. Raketani benzini tugagan, ya? Voy, yaqindagina gaz qo'ydirgandingiz-ku. Ha, gaz bilan ketaveramiz. Yerdan oyga kelguningcha xotin gazimiz chiqib ketdi. Tushundingmi? O'shanda ish baloq qolmadi. Shuning uchun hozir o'tirib sen bu tomondan, men bu tomondan bir raketami, biror narsa qidiraylik uyga qaytish uchun, deymi? Men ham tomondan sekin qidirsam, bay bay bay, oyni go'zalligini qaranglar. Ha, dadasi. Ha? Ha? Raketa qidiraman deb o'ynash topyapsizmi? Yo'q, sen joydami xotin? Ey, biz oyda bo'lsak, sen bilan mendan boshqa hech kim yo'q. Raketa qarayapman, ha, tomonlarga. Mana, bildim. Siz mani bekordan bekorga mana shu oyga olib chiqmadingiz. Mani oyda qoldirib, o'zingiz yerga qaytib o'ynash topmoqchisiz-da. A? Nima? Biz xotinlar shunchalik ham ahmoq deb o'ylaysizmi? Siz ichingiz qora, ichingizda kichkina bo'ldi qana, xotin. Kallang bormi? Kelib-kelib mana oyda ham rashk qilasanmi? Hech kim yo'q deyapman-ku. Biz xotinlarga farqi yo'q. Oydasizmi, yerdasizmi, ko'ktasizmi? Hamma joyda rashk qilamiz. Menga qara, menga qara. Rashk qilma. Mana bitta kimdir kelyapti, xotin. Kimdir kelyapti, menga qara. Menga qara. Shoshilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'rqma. Men yoningdan bor, qo'rqma. Ering manman, xotin. Ey! Qo'rqqanim yo'q. Boyadan beri titraysiz. O'tiyman bu oldiga. Endi bilib bo'ladimi kim kelyapti? Menga qara, xotin. Agar birortasi kelib, mabodo seni xafa qilsa, xo'p, xafa bo'lma. Bo'ldi, tushundingmi? Xafa bo'lma. Men yoningdaman. Men yoningdaman, xotin. Qo'rqma. Qo'rqma, hammasi yaxshi bo'ladi, xotin. Qo'rqma. O'zingni bot. Sattor. Ertaroq aytish kerak edi. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, xotin. Men shu yerdaman, xotin. Hammasi yaxshi. Assalomu alaykum. Men oy bola shouga start berdim. Bizni shartlarimiz juda ham oson tushuntirib o'taman. Men obuna bo'lgan barcha homiylarga obuna bo'ling va ushbu postdagi 4 tadan ortiq do'stingizni belgilang va ushbu postni boshqa planetadagi do'stlaringizga yuboring. Tavba qildim. G'olibga bosh homiyimiz Oy saroydan 2 xonali uy. Astagfirullah. Abu xotin oyni ham bloger bosib ketdi-ku. Yo aka, biz yerda blogermiz, oyda oyogermiz. Menga qara, kim u senamda? Borgin bizni muammolarimizni o'zi yetib o'tiribdi. Bor, bor, boshqa joyda o'ynab keling. Bor. Aka, qancha ko'p komment yozsangiz, yutish imkoniyatingiz ko'proq bo'ladi. Bachka, oyoq bo'ling. Doktorsi. Ha. Zerikdim. Bu yerda na bir salon bor, na bir Instagram bor, na internet bor. Zerikdim. Qolim, senga shu mana shu go'zallik saloni bilan Instagramdan boshqa hech narsa kerak emas, ha? Yo, mayli, go'zallik saloni bo'lmasa ham, lekin Instagram bo'lsa zo'r bo'lardi. Chunki bilasizmi, Instagramda hozir o'zi bo'yantirib qo'yadi. Ey, ey, ey. Menga qara, xotin, unimini qo'y. O'tirib, uyda oyni orzu qilgandan ko'ra, boriga shukr qilib, yerda tinchgina yashaganimiz yaxshi. Tushundingmi? Menga boshqa joyga boraylik deman bundan keyin. Voy, dadasi, ana nima? Ya, raketa. Raketa. Ya, nomeri
numarı 70 eken. Başka da öyle değil ya, kızımız zemlekler. Şuradaki koşu getir bana. Hey! Zemlekler! Hey! Demek, bilamiz ki hozir har xil musiqiy ko'rsatuvlarga tanlovlar bo'yapti, kastinglar bo'yapti. Ajoyib ishtirokchilar kelishadi unga, har xil turdagi ishtirokchilar. Shunaqa bir ajoyib kastinglardan lavha. Qarsakinglar marhamat. Keyingisi. Raz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Raz bir. Nasi yaxshi. Kasting bo'layotgan ekan shu yerda. Kasting emas, casting. Artist ko'rsatuviga casting bo'lyapti. Tushundingizmi? O'sha castingmi, castingmi, pastingmi, xullas o'shanga keldim men. Yozib qo'yamiz zanetda. O'qishni bilmaysizmi, nima balo? Yo, bilmayman. O'qishni bilmasangiz qanaqa qilib qo'shiq aytmoqchisiz hozir? Qo'shiq aytish uchun o'qish shart emas, ukam. Hozir mana o'qishni bilmaydiganlar zo'r bo'lib ketyapti, mashhur bo'lib ketyapti qo'shiq aytib. Shularning bittasi bo'laman, uka. Ras. Shogird kir, shogird. Shogirdi ham bor buni. Shogird, mikrofon anaqa stolga qo'yib olasan. Hop. Oturup çalasam mı, turup çalasam mı? Oturup çalama. Kandayı çalsan ama ayağından çalmasın bu olacak. Yaxşı. Siz oturup eşitasın, turup eşitasın mı? Oturup eşitasın mı? Doğru, turup eşitişki halde tayyormazsız. Hop, maya karayım. Koşuğumu eşitesi turup eşitasın o zaman. Ha, boptu, maya karayım. Koşuk tayyarlayıp gelen misiniz? Yok. Yazıp gelen mi? Etasız mı koşuk? Ha, aytaman. Sizge avukat mı da bu tayyarlayıp gelen, okey? Bu koşuk bu. Boptu. İcra kılış gerek. Hop. Hani? Hop, halk tayyor bo'lsa, bu musiqa qo'shiqlariga boshladik. Boshlang, qani. Birinchi qo'shig'imiz uy erkagining aytgan qo'shig'i. Men erlarning zo'riman, men erlarning biriman, men xotinning quliman, mendan meni so'rama. Yonidan bir qadam jilmayman, gapini ikki qilmayman, duxumni berganman bilmayman, mendan meni so'rama. Choyxonaga chaqirma, dachani umuman gapirma. Xotin ruxsat bermasa, mendan meni so'rama. Yurganman, chopganman, mana shu xotinni topganman. Shu xotinni dastidan do'stlarni ham chopganman. Ya bo'ldi, nima deyapsiz o'zingizga o'zingiz? Bir odam qo'shiq aytganda shira bo'ladi, to'g'rimi? Ovozda shira bo'lishi kerak. Hech balo yo'q sizda. Aka, tarus qovun olib beraymi? Qo'shiq bu sizga. Mana qo'shiqda shira bo'ladimi? Tarus qovunda shira bo'ladi, aka. Bir tuzuqroq qo'shig'ingiz bo'lsa ayting. Bor, navbatdagi qo'shig'imiz bor. Navbatdagi qo'shig'imiz yeb qo'ygan bolani dardi. Nimalar deysiz? Fon bilan yozamiz. Boshlang. Nargiza. Seni sevaman deganing uchun beruvdim mana shu pullarni. Pullarimni qaytarib olib ber. Buni atini mashina yuklaydi, Nargiza. Muhabbat oxir unaqa bo'lmaydi. Ko'ng shu pulga zormidi? Muhabbating yolg'onmidi? Menda ko'ngli bor desam, ey, apirsliging bormidi? Yangi mashina beruvdim, uyni ham o'tqiz beruvdim. Mana ko'chada qop ketdim, oldin tichkina yuruvdim. O'yna gulpari, yana o'yna gulpari. Ey, akka joningni kiydirib, maza qilib o'yna gulpari. Voy dodi. Awone. Hey. Ya, og'zingizga kelgan gapni aytaverasizmi qo'shiq qilib, ya? Yo, nola qilyapman, nola. Ya, qo'shiqni bir chiroylisini ayting bo'lsa, ya. Yomon xit qilyapsiz. Otingiz nima edi? Bu sizga Madinamida chiroyli bo'lgani. Unaqasi qilmaydi. Qizlarga yaxshisidan berish kerak, yaxshilar. Ana. Bo'ladi. Xullas, navbatdagi qo'shig'imiz bor. Navbatdagi qo'shig'imiz terma jamoamizni ashaddiy muxlisini Eron bilan bo'lgan o'yindan keyinga aytgan qo'shig'i. Tuzuqroq bo'lsa ayting, odamlar kutib turibdi, aytib qo'y. Vaqt olmang. Kutadi, aka. Turkmanlarni bopladik 2-0-ga. Tojiklarni ham yutdik 5-1-ga. Endi xursand bo'lib chiqib turdik finalga. Eronlarga yeb qo'ydik 1-0-ga. Ay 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 ay. Shomurodov vay. Ursang bo'lmasmidi shu golni yay. Ay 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 ay. Shomurodov vay. Ursang bo'lmasmidi shu golni yay.
vay, Shomurodov vay. Ursang bo'lmasmadi shu gulni yay. Ay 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 ay, kallanga top tushgan paytda, kallanga top tushgan paytda gol urmaysam YouTube'da qolmaydimi nomar? Odam yalam qilib ketadi. Mana qarang, odamni qit qilyapsiz bor-u. Hop. To'g'ri kelganlar narsani qo'shib qilib aytib yubormaydi. Ya? Bir tuzuqroq tayinli qo'shig'ingiz bo'lsa ayting. Bo'lmasa mana shu yerdan keldingiz, bor chiqib keting ana. Yo'q, yaxshi qo'shiq bor. Bormi? Bor. Qani? Mana hozir yozamiz shuni. Mana shu yerda o'zda yozamiz. Mana qarang, oxirgisi. Mashina ayting, keting bo'ldi. Bo'ldi. Asab piyadingiz o'zi. Jentraga to'lov qilib 1 yil kutib, va nihoyat jentrasi chiqqandan keyin akamizni xursandchiligidan aytgan qo'shig'i. Jentracham salondan chiq. Seni olib ketgani keldim. 1 yil bo'ldi to'lov qilganman. Mazza qilib mingani keldim. Navbat kutib sarsonlar bo'ldim. Va nihoyat navbatim yetdi. Endi xursand bo'lib turuvdim. Rasta moshka ochilib ketdi. Zentrachim salondan chiq. Seni minib ketgani keldim. Nima bo'lsa bo'ldi deb qo'ydim. Mazza qilib mingani keldim. Ya bo'ldi, bo'ldi, stop. Shuncha chidadim bo'ldi, mashqga yetib, o'zi oshpan ketdi, to'g'risi. Bu o'qiga o'qimagansiz, bir ustoz ko'rmagansiz, ko'rganmisiz yo'q ustoz? Ustozim bor. Bormi? Lekin bir tinga ilmayman. Ya. Chunki ustozim ham ustozini bir tinga ilmaydi. To'g'rimi, shogird? Ko'p gapirmang-e. Ha, shogirdim ham bir tinga ilmaydi. Menga qarang, menga qarang, unimini qo'ying-da. Artist bo'lish uchun odam o'qish kerak. Yaxshilab mehnat qilish kerak. Ustozi duosini olib, keyin sahnaga chiqish kerak. Tushundingizmi? O'shanda ko'karadi odam. Tushundingizmi? Qilasiz? Siz gapingiz bizga bir tiyin. Chunki biz o'zimiz ham bir tiyin. Gruppamiz nomi bir tiyin-da. Chunki biz shior nima bo'lishidan, xalq nima deyishidan qat'iy nazar bizga bir tiyin. Bir tiyin. Siz hozir qo'shiqlaringiz ham bir tiyin. Boring chiqing. Ey, kasting tugadi bo'ldi. Mana shu qilib desa undan qo'ymanglar bunda. Kamili show sahnasida estrada xonandasi Zamzama kuylaydi. Qarsa kela marhamat. Modi modi osmon. Modi modi dengiz. Modi ko'zlaringda yonar olovli sevgi yondirar meni. Muhabbatimsan, sevaman seni
yanında bo'lmang, Gu. Seni yonida. O'shalar olsin. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz mana shu ajoyib sahna ko'rinishlaridan iborat edi. Tashrifingiz uchun rahmat. Bugun ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kayfiyatingiz doim ko'tarilib yursin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.